Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Azadagi sharmisorlik. Dadasining janozasidan keyin qishloqqa birinchi marta kelishdi. Kelganidan beri chehrasi yorishmaydi. Xotini ham bu holni o'zicha tushunib, biri olib, biri qo'yib to'palon qilayotgan bolalarini yetaklab ota hovlisiga chiqdi. Anvarjon xuddi shuni kutib turgandek qabriston tomonga yo'l oldi. Dadasining qabri ustida bir muddat jim turib qoldi. Bo'g'ziga tiqilgan achchiq alamni kuch bilan ichiga tortib, qabr ustidan bir hovuch tuproq olib, chetga sochgan bo'ldi. Keyin cho'kkalab o'tirgancha, ko'zlarini yumib, qiroat bilan Qur'on tilovat qildi. Yuziga Fotiha tortib, qabrga termulgancha dadasining siymosini ko'z oldiga keltirdi. Shuncha dard, shuncha istirob bilan boshingizni tik ko'tarib yurganmidingiz dadajon? Anvarjon yoshli ko'zlari bilan dadasining qabri yonidagi g'aribgina qabr, buvisining qabriga tikildi. Yolg'on dunyoda bir-biridan tamomila uzoq bo'lgan ikki bandaning habgohi yonma-yon joylashgan. Ixtiyorsiz ravishda tilovat qila boshladi. Ziyoratdan so'ng yana biroz qabristonda quymalanib ortiga qaytdi. Anvarjon, o Anvarjon. Yigitning xayollari uzum donalaridek sochilib ketib, ovoz kelgan tomonga qaradi. Jiyan, qishloqqa kelsang mundoq xabar ham olmaysan. Yaxshi emas. Seni Toshkentda ishlaydi, poytaxtda yashaydi deb biz tanish notanishlarga maqtanib yuramiz axir. Deydor g'animat jiyan, biznikiga ham bir kirdi. O'zi qanchada bir kelsang qishloqqa. Anvarjon shaldir-shuldir bu odamni hurmat qilardi. Dadasining ammasini o'g'li. Ota tomondan qarindoshlari orasida shu odam ancha oqibatli. Shuning uchun hozir xijolatlik bilan gapni ilib ketdi. Assalomu alaykum tog'ajon. Yaxshimisiz? Kelnoyim, jiyanlar sog'-salomatmi? O'zi siznikiga chiqish uchun ko'chaga chiqqandim. Sizni ko'rsam, dadamni ko'rgandek bo'laman. Va alaykum assalom. Shukr. Bizda hamma sog'-salomat. O'zinglar yaxshi yuribsizlarmi? Kelin, bolalar. Qani gaping rost bo'lsa boshlachi. Abdurahmon tog'a Anvarjonni uyiga boshladi. Anvarjon qarindoshiga ergashdi. Yo'l bo'yi Toshkentdagi narx-navo, bu yil qaysi meva qanday hosil berganiyu, yozning issiq kelgani, kuzning ilk kunlaridan salqin tushishi ehtimoli mavjudligi va hokazolarni ermak qilib ketishdi. Abdurahmon tog'aning darvozasiga yaqinlashganda, tog'a ichkari hovliga ovoz berib, mehmon boshlab kelganini ma'lum qildi. Bir zumda mehmonxonaga dasturxon tuzalib, mezbon ayol qovun tarvuz mevalar bilan dasturxon ustini to'ldirdi. Shunday qilib, Toshkentda ishlaring yaxshimi? Abdurahmon tog'a Anvarjonga havas bilan qaragan ko'yi so'radi. Shukr, yaxshi. Taqdir qilganida tog'a. Ha, yaxshi bo'lsin-da iloyim. Rahmatli Ahmad akam seni kasb-koring bilan faxrlanardilar. Ha, afsus. Kamol topib, hozir shunday martabalarga erishganingni ko'ra olmadilar. Mayli. Ruhlar kishilardan ko'ra aniq va tiniq ko'radi deyishadi. Seni bu yerlarda ko'rib, ruhlari shod bo'lyapti inshaalloh. Ha, to'g'ri aytasiz. Dadamni o'ylasam, yuragimga og'riq kiradi tog'a. Shuncha istirobni bir o'zlari qandoq ko'tarib yurgan ekanlar. To'g'risi bolaligimda uncha e'tibor bermagan ekanman mama. Yo aqlim yetmaganmi xullas. Dadam vafot etganlardan keyin ko'p ular haqida o'ylaydigan bo'ldim. O'likning orqasidan gap qilish bo'lmasin-u, buvim rahmatli dadamni hech to'ng'ich o'g'il o'rnida ko'rmasdilar. Shunda ham rahmatli dadam doim onalarning issiq-sovuqdan xabardor bo'lib, kunda 4 ta nonmi, 2 kilo guruchmi, 1 kilo go'shtmi ko'tarib buvimdan xabar olib turardilar. Amakilarimning ahvolini bilasiz.
Ha, ularni gapirma jiyan. Katta amaking Turabjonku esini taniganidan beri uylanadi. Mana hozir 60 ga qarab boryapti. Hozir ham ammalaring ko'chama-ko'cha izg'ib unga xotin qidirib yurishibdi. Aytsang, birov ishonmaydi ya. O'sha ammalarim dadam rahmatlining janozalariga ham kelishmagan. Hech tushunmayman. Tog'a, dadam uka singillarga nima yomonlik qilgan ekanlar? Xudo rahmat qilgur dadam pashaga ham azor bermaydigan muloyim, beozor edilar. Nega jigarlari ularga shunchalik bemehr chiqdi ekan? Kim biladi deysan Anvarjon? Abdurahmon tog'a yostiqni buklab yon boshlab oldi. Rahmatli bobong tog'am erta o'tib ketdilar. Kelnoyim ayol boshi bilan bolalarning boshini qovushtirib, to'g'ri tarbiya bera olmadilar chog'i. Jiyan, undoq-mundoq deymizu, bolaning tarbiyasida otani o'rni boshqa baribir. Shunday-ku, lekin buvimning o'zlari dadamni negadir ajratardilar-da. Ikki gapning birida Turobjon, Turobjon, Turobjon qilaverib, o'sha amakimni chamamda 8 marta uylantirdilar-u. Ayrimlarini hatto ko'rishga ham ulgurmadik. Ha, baribir buvingni betobligiga, qazosi, janozasi yu marakasiga sizlar yaradilaringiz-ku. O'sha buvingni sevimli Turobjoni onasini kasal holda tashlab Rossiyaga ketvordi-ku. Jiyan, sen o'ksinma. Mahalla ko'y, qarindosh urug'lar hammasi kimning qandoqligini juda yaxshi biladi. Shundaylikka shunday, ammo dadam shu tashvishlarni faqat ichlariga yutaverib, oxiri bevaqt soat qazo qildilarmi deb o'ksinamanda. Kichik ukamni uylantirganimizda amakim bilan ammalarim to'yga ham kelishmagandi. O'shanda dadam qattiq siqilgan ekanlar. Biz yoshmiz. To'yning yugur-yugur tashvishlari bilan bo'lib e'tibor bermaganmiz. Ayamning aytishlaricha o'shanda dadam juda qattiq siqilgan ekanlar. El-yurt, quda-andalar oldida nima degan odam bo'ldim deb kuyungandirlardi. Dadam rahmatli, bu dunyo 4 kunlik. Juda qisqa yashaymiz bolalarim. Bir-biringizni avaylang. Qadringizga yeting. Mehribon bo'ling deb ko'p aytardilar. Endi-endi eslasam, aka-ukalar bolaligimizda gap talashib, urushib qolsak, dadam rahmatli astoydil xafa bo'lardilar. Menimcha o'g'illarim ham uka-singillarimga o'xshab, bir-biriga mehrsiz bo'lib qolmasin deb qo'rqqanlar shekilli. Anvarjon chuqur xursinib qo'ydi. Bu arada Abdurahmon tog'aning ayoli chinni tovoqda osh olib chiqdi. Osh ustida deyarli suhbat mavzusi o'zgargan bo'lsa-da, Anvarjonning yuragida og'riq simillayotgani mezbonga sezilib turdi. Biroz o'tib, Abdurahmon tog'a muhim narsani eslagandek salmoq bilan gap boshladi. Tolibjon amakingni o'g'li uylanibdi. Ayoli xo'p andishali xotin ekan. To'yga aytgani odam yuboribdi. O'g'lining ko'ngli o'ksimasin deb bordik jiyan. Yaxshi xonadonga kuyov bo'ldi. Tinchib ketsin endi. Dadasiga o'xshamasin. Anvarjon Tolibjon amakisini esladi. Aroqxo'rligi sababidan oilasi buzilgandi. Ajrashlayotganda o'g'lini olib qolib xotinini qo'yib yuborgan edi. Bitta o'g'ilni eplab boqa olmadi. Axiri onasining yoniga ketib qolgandi. Keksalar aroqxo'r, aroqqa ruju qo'ygan, axiri xoru zor bo'ladi deb bekorga gapirishmagan ekan. Tolibjon amakisi xor bo'lib o'ldi. Na uyi, na oilasi, na bir boshpanasi bor edi. Tovuq kataklarmi yey, otxona, molxonadami yey, xullas dala dasht, cho'lu buyobon duch kelgan joyda tunab uxlab qolaverardi. Maktabda o'qib yurgan paytlari sinfdoshlari Anvarning amakisini molxonamizdan chiqarib yubordik.
Ama keyin tut daraxti tagida mast uxlab yotgan ekan. Qo'y boqqani chiqqanimizda ko'rdik deb masxaralab izza qilishardi. Dadam bu botqoqlikdan qanday chiqqan ekanlar? Hayronman deb o'yladi ko'nglida Anvarjon. Ko'z oldimda rasvo bir oila manzarasi. Tavba. Buvimning janozasi o'qilib, tobuti yerdan ko'tarilishga ulgurmay, ammalarim bilan amakilarimning uy-joy talashishganichi sharmandalik. Dadam boyoqishini istirob va uyat o'ldirdi. Uyat o'limdan qattiq deyishgan-ku. Ayol kishi bo'lsa dardini unga bunga aytadi, dil yoradi, yig'laydi, siqtaydi. Biroz bo'lsa ham g'uborini aritadi. Erkak kishi hammasini ichga yutaverib o'zini adoy tamom qilar ekan. Dadamni jigarlarining bemehr, beobro'ligi o'ldirdi, dedi jonim. Siz hali yashashingiz kerak edi. Erta o'tib ketgan otangizdan ola olmagan, onangiz qizg'ongan, jigarlaringizdan topmagan mehringizni biz farzandlaringizdan ko'rib uzoq yashashingiz, kemtik ko'nglingizni butlashingiz kerak edi. Ha, bandasining aytgani emas, Allohning xohlagani bo'lar ekan. Abdurahmon tog'a uning ko'zlarida aylangan yoshni sezdi chog'i siniq ovozda dedi. Ahmad akam rahmatli, shu uka singillarimni deb farzandlarim oldida uyalaman. Ilohim bolalarim ularga o'xshamasin degan edilar. Bir gal shunday davrada o'tirganimizda. Nima qilasan endi jiyan? Ahmad akamning joylari jannatdan bo'lsin. Sizlar ham sabrli bo'linglar. Anvarjon qarindoshlarnikidan qanday chiqqanini, Abdurahmon tog'a bilan qanday xayrlashganiyu, qanday ko'chaga chiqqanini bilmay qoldi. Uning tafakkurida tog'aning Ahmad akam uka singillarim uchun farzandlarim oldida uyalaman degan gapi tinmay aylanar. Achchiq istirob bo'g'ib qo'ygan tomog'idan nariga havo o'tmasdi. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.